10 yılda zorga talavagan farzandim. O'zim ikkinchi guruh nogironligim sababli bundan keyin farzand ko'rishdan ham cheklatilganman. Qizimga shu hecham yemay, ichmay, nima bersam yemay, ichmay qo'ydi. Hazm qilolmay qo'ydi, og'zi sasib, shunaqali hazm bo'lmay, qusib, shunaqa bo'ladi. Doktorlar har xil joyga davolatishdi, qildi, diagnoz endi Dolifa Kalon deb diagnoz qo'yishdi. Shu operatsiya qildirib unmasak bo'lmaydi. Xo'jayinim bilan uyimiz bordi, meni sog'lig'im sababli uyimizni sotib, meni davolat xo'jayinim yurmay qolgan edim. Yurgizdirib shu hozirda o'zim ayam uyida xo'jayinim bilan vaqtincha o'tiribmiz. Ijaraga ham pulga oshina olmayapmiz. Dadamiz topgani ham yetmaydi. Xo'jayinim bir odi qo'lda novoychilik qiladi, noyasab. Kulli topadi, kulli kashasi, dufalak, shunaqa dorilari, bolami dorilariga ketadi. Tinmasdan kunda ona bola doimiy dori qo'lda yuramiz. Har 3 oyda davolanamiz panisalarda. Allohimga shukr, mayli, bu ham sinov. Boshida farzandsizlik tufayli sinaldim. Keyin sog'lig'im bo'yicha uyimiz yo'q bo'yicha sinaldim. Endi farzandimni kasal. Hamma yo'q deyman, faqat farzandim sog'lom bo'lsa bo'ldi. Orqamda qolsa bo'ldi. Boshqa farzand ko'ra olmayman. Mana shu bitta farzandim yaxshi bo'lsa bo'ldi.